Judayam men uchun judayam qadrli maskan sifatida qoldi. Meni birinchi o'rinda bolalikka qaytardi. Talabalik davrimni yana bir marta his qildim. Albatta, men uchun juda hayajonli. Loyiha boshqaruvida o'qiganimdan, magistr ilmiy darajasini olganimdan juda juda baxtli his qilyapman. Bugun juda katta hayajondaman. Magistrlik unvoniga erishdim. Juda ham xursandman. Bizlarga hamma sharoit yaratib berdi. Mamnunmiz bular universitetdan. Boshqa bizga tengdosh bakalavr darajasini olgan talabalarni magistr ilmiy darajasini olishga, loyiha boshqaruvi, ya'ni UDAga o'qishga topshirishga taklif etib qolamiz hammani. Judayam xursandman. O'zim xohlagandek bilim oldim. Xalqaro darajada o'zim kutgandek bilim oldim. Va bir yil o'qiganimdan keyin o'zim bu universitetga ishonchim ortdi. Qizimni bakalavr yo'nalishidagi country dasturi bo'yicha o'qishga olib keldim. Juda ham ajoyib. Keyingi ishlaringizda zafarlar tilab qolamiz. Salomat bo'ling.